Azizova Rahbarxon Qiziltepa tumanidagi 29-chi umumta'lim maktabining oliy toifali tarix fani o'qituvchisi, sodiq xizmatlari uchun medali sohibasi. Bolaligimda men yoshligimdan aslida otam o'qituvchi bo'lganlar. O'qituvchilik kasbiga qiziqqanman. Maktabga borganimdan keyin birinchi ustozimga havas qilganman. Hozir ham hayotla Mavjuda Xalilova. Endi yosh qizchalarda tasavvur qiling. O'qituvchini kiyinishi, yurish-turishi, sumkachalarni ko'tarib yurishlariga havas qilganman. Shunga qarab keyin kim bo'lasan deganlarda uyimdagilar o'qituvchi bo'laman deganman. Keyin hamma fanga ham qiziqqanman. Baribir tarix katta bo'lgan sarim, yoshim ulg'aygan sari yuqori sinflarga o'tkazganda meni o'tayotganimni o'ziga jalb qilgan tarix fani qiziqishim ortgan. Shaharlayam esimda 7-8 sinflarda o'qigan vaqtimda ham maktabda o'tilgan mavzuni o'rganish uchun maktab uyga kelgandan keyin dars tayyorlaganda uy ishlarida onamga yordamlashaverib, onamga mavzudan dars o'tganman. Onam menga o'quvchi vazifasini bajarganlar. Keyin shu qiziqish bilan tarix fani o'qituvchi bo'lish orzumni ushlatish uchun o'qishga bordim. 1988 yilda Qiziltepa tumanidagi 26-chi maktabni 87 yilda bitirganman o'zim. 88 yilda o'qishga bordim. O'shanda kira olmaganman 87 yil. Keyin 88 yilda defektologiya fakultetiga o'qishga kirdim. Qishlog'imizda yordamchi maktab internati ochildi-yu, qo'shnimiz o'sha yerga direktor etib tayinlanganlar. Sen biliming yaxshi, sen defektolog bo'lishga bizga mutaxassis kerak defektologiyada. Biz bilmaganmiz defektologiya qanaqa sohasi bo'lish kerakligini. Men borganman, endi tarixni yaxshi ko'rgan o'quvchi ona tili adabiyotga qiziqadi. Surda pedagog va ona tili adabiyoti yo'nalishi bo'yicha men o'qib chiqdim, 5 yil o'qidim. Bitirib keldim o'qishda, internetda 1 yil ishladim. Lekin baribir o'sha orzu qo'ymadi. Haqiqiy chin ko'ngildan qilingan orzu egasini tinch qo'ymas ekan. Keyin bolalar tarbiyasi bilan uyda qolib bir necha yil qaytib yana 2001 yildan ishga chiqqanimda meni qiziqishlarimni ko'rib maktabimiz direktori keyin aytganlar, "Sen tarix o'qituvchisi bo'lasan." Maktabda yo'q ekanda qayta tayyorlovga yubordilar o'sha paytda. Hozirgi malaka oshirish institutida qayta tayyorlov ham o'qildirilgan. Qayta tayyorlovga o'qib borib ishlab yurdim. Keyin sira yodimdan chiqmaydi o'sha paytda zavchimiz ham tarixchi mutaxassisdilar. Meni kuzatardilar bu tortinmasin deb dars berayotgan sinfda eshigini orqasidan meni tahlil qilardi. Keyin shu maktabimiz rahbarlari meni kuzatib, "Olay yo'q yurtda o'qishimga ham tavsiya qildilar. Yaxshi haqiqiy mutaxassislar kelsa qayta tayyorlab chetga chiqib qolishing mumkinsan. Lekin sen tarixni yaxshi bilasan, iqtidoring yaxshi." deb keyin men 2004-2008 yillarda Navoiy davlat pedagogika institutini tarix fakultetini sirtdan o'qib bitirdim. Muvaffaqiyat bu insonni mehnat qilib, mehnatini natijasiga erishishi deb tushunaman-da. Kimdir aytadi, yaxshi zamonda yashayotganim, yaxshi jamoada ishlayotganim yoki kimlardir atrofimda borligi deyish mumkin. Bu omad, Alloh tomonidan berilgan omad. Lekin muvaffaqiyatga erishish uchun odam mehnat qilish kerak. Tinimsiz mehnat qilasiz-u, uni natijasiga siz erishsangiz, ana bu muvaffaqiyat bo'ladi. Men erishdim deya olaman. O'quvchilarim, yuzlab o'quvchilarim oliy o'quv yurtlarida o'qib, xalq xo'jaligi turli sohalarida hozir ishlayaptilar. Sudya deysizmi, prokuror deysizmi? O'qituvchilar qanchadan qancha hozir o'qiyotganlari ham bor. Men bemalol ayta olaman, o'zimni sohamda muvaffaqiyatga erishdim deb. Hayotda muvaffaqiyatga erishish uchun tinimsiz mehnat qilish kerak-da. Mana shu men o'qituvchiligim oilamda farzandlarimga ta'sir etgan albatta. O'qituvchi o'tirib dars tayyorlaydi. Kitob qo'lida hamma vaqt. Meni ko'rib farzandlarim 2 o'g'lim, 1 qizim bor. Bular ham o'qib izlanishdan meni izimdan kelaverdilar. Doimo uyimizda o'tirib stol atrofida ona bola birga dars qilganmiz va ular uchalasi ham hozir oliy ma'lumotli yaxshi kasblarning egasi bo'lgan qizim o'qituvchi, bir o'g'lim farmatsevt,
Ana yana kichik o'g'lim esa huquqshunos. Huquqshunoslikdan qoniqmasdan hozir iqtisod bo'yicha yana u ham menga o'xshab sirtdan o'qishga kirdi. Onani oilada o'sha ilm bilan shug'ullanishi farzandiga juda katta ta'sir qilar ekan. Atrofda men ko'raman-da endi. Ham ota ham ona bo'lib farzandlarni o'qitaman deb qiynalib yurib, natijaga erisha olmagan. Men shu o'zimni izlanishlarimni ko'rib, farzandlarim ham o'rganib, ular ham izlanib o'qib, mana oliy ma'lumotli bo'ldilar, Allohga shukr. Bu men erishgan eng katta muvaffaqiyatim shu farzandlarim tufaylidir. O'qituvchi uchun dunyo qarash kengligi ham zarur. Zamonaviylik ham. Ikkalasi ham zarur. Dunyo qarash keng bo'lmasa, o'qituvchi o'qituvchilik qila olmaydi. O'qituvchi men bitta tarix fan o'qituvchisi bo'lganimdan ham faqat tarixdan bilimga ega emasman. Kerak bo'ladi sizga fizikadan ham bilim kerak bo'ladi yurga. Kerak bo'lsa astronomiyadan bilim kerak bo'ladi. Matematikadan, ona til, adabiyot hamma fanni bilish kerak o'qituvchi. Fan bilish bo'yicha geografiyasiz bo'lmaydi tarix fani. Bu fanlarni bilgandan keyin dunyo qarash keng bo'ladi albatta. Zamonaviylik hamma narsadan hozir o'zi ijtimoiy tarmoqlarda agar siz kuzatmasangiz, o'rganmasangiz, bilmasangiz yoki kompyuterni bilmasangiz, zamonaviy telefonlarni ishlatib bilmasangiz, o'quvchilar sizdan kuladi, bilasizmi? Mana men yoshim mana pensiya yoshi yetganim bilan baribir men bu sohani o'rganyapman nima uchun? O'quvchini oldida o'qituvchi hamma narsani biladigan bo'lish kerak. Shundagina siz o'quvchini hurmatiga e'tiboriga, e'tirofiga sazovor bo'lasiz. O'qituvchim bilmaydigan narsa yo'q deb uylash kerak o'quvchi. Buning uchun albatta siz kompyuterni bilishingiz kerak. Ota-ona bilan o'qituvchini maqsadi bitta. Ikkalasi ham o'sha o'quvchini kelajagiga kamolot uchun xizmat qiladi. Bu yerda endi ko'pchilik aytadi, ota-ona tarbiyalash kerak, o'qituvchi ta'lim berish kerak. Men bu nimaga qarshiman? Yo'q, o'qituvchi ham tarbiyalaydi, ham ta'lim beradi. Birinchi o'rinda biz tarbiyani qo'yishimiz kerak. Ota-ona esa hamkor bo'lib qoladi bunda. Ta'limda talabchanlik ham muhim, erkinlik ham muhim. Yo'q, bolani erkin qo'yish mumkin emas degan fikrlar bo'lishi mumkin. Talabchanlik qaysi vaqtda kerak bo'ladi? Siz dars o'tasiz. Dars o'tgandan keyin o'rgatgan narsangizni o'quvchidan olishingiz kerak. U dars tayyorlash kerak. O'rgatgan narsangizni qanday o'rgatgan bo'lsangiz, shuna narsani o'rganish kerak. Lekin endi masalan, ayniqsa tarix darslarida erkinlik juda muhim. Tarixiy voqea hodisalar haqida o'quvchilar fikri erkin bo'lishi kerak. Siz aytgan fikrga qarshi bo'lishi mumkin. O'shaning uchun o'quvchilarga erkinlik berish kerak bu paytda. Darsda erkin o'tirish kerak o'quvchi. Darsda xuddi majlisga kelgandek jam o'tirib kuzatish mumkin emas. Erkin bo'lmasa, sizni erkin tinglay olmaydi o'quvchi. Sizning fikrlaringizdan o'zini fikrlarini mustaqil fikrini rivojlantira olmaydi. Har bir berilgan vazifani xuddi o'z aytgandek talab qilish kerak. Masalan, qaysi mavzuni tushunib o'qib kelasan, o'qib kelganini siz so'raysiz. O'qimagan bo'lsa talab qilasiz. O'shanga qarab baho qo'yasiz. Past baho qo'ysangiz, balandroq baho olmoqchi bo'lsa harakat qiladi, talabchan bo'lish kerak. Lekin baribir o'quvchini mustaqil fikrini rivojlantirish uchun uni fikrlash jarayonida erkin qo'yish kerak bo'ladi. O'qituvchilik kasbi men aytdim o'zim orzu qilgan kasb. Inson o'zi orzu qilgan, sevgan kasbi bilan shug'ullansa hayoti mazmunli bo'ladi-da, hayotingizni mazmuni bo'lib qoladi-da. O'qituvchilik kasbi mana shug'ullanayapman avvalo, men o'zim farzandlarimni to'g'ri tarbiyalashimga katta yordam berdi bu. Keyin yana shunisi borki, o'qituvchini farzandi boshqalardan yaxshi xulq-atvorli bo'lishi shart. Bu ham farzandlarimga ongiga singib qolgan. Ular har bir ish qilmoqchi bo'lsa, noto'g'ri bo'lmasligi kerakligini biladi. Bundan tashqari, el xalq orasida obro'-e'tiborga ega bo'lasiz. Sizni farzand, mana 3ta farzandim, o'zim dunyoga keltirgan farzandim, farzandim 3ta emas, yuzlab. Hali bayram bo'ladimi, tug'ilgan kun bo'ladimi? Mana hozir paytda internetdan, ijtimoiy tarmoqlardan tabriklar yoki bir muvaffaqiyatga erishganlar haqida xabarlar doimiy
Hatta ki ben farzandlarım şuna bugün ki biz adınım göre okuçlarız yakışık görürsün dedi. Farzandlarım köp. Şutam onu. Bu ona için katta muvaffakiyet. Avala ben okuduğu bilişim ile birlikte birinci yılında ona ben. Farzandlarım köp. Okuçlarım, okullar, kızlar hamması doyumu sorarım, durarlar. Yok ki atrafta, kışlıkta avala sizden fikir söylediler. Bu yam o'qituvchini o'sha kasbim tomonidan topgan obro'yim. Bundan tashqari, men tarix fani o'qituvchisi bo'lib aytdim o'zim ikkinchi mutaxassisligim deb. Mana ijtimoiy tarmoqlarga kirganimdan keyin butun respublika bo'yicha tarixchi o'qituvchilar bilan tanishdim va o'sha men o'zimni sirtdan o'qiganman. Yoshim ancha o'tgandan keyin o'rgandim bu kasbni deb tortinib yurganim bu fikrim noto'g'ri ekanligini bildim. Mana shogirdlarim respublikamiz hamma viloyatlarida bor. Yosh hamkasblarimga mani tavsiyalarim avvalo o'zingizni kasbingizni sevsangiz bu sohada ishlang. Asosiy kasbini sevishda kasbingizni sevmasangiz fidoy bo'la olmaysiz. Fidoy bo'lsangizgina bu sohada ishlasa bo'ladi. Bu moddiy manfaatdorlik uchun ishlaydigan soha emas bu.